Oh, palmo. Просто kayf qilib tomosha qilish kerak buni tom. Qator molchilaring bo'lsa, shuni havas qilay qo'llar. Ana tuzchalar osilgan bo'lsa. Mana bosib-bosib etaginini. Begami, tamom. Mana shunday bitta zakonni akang bo'lsa. Qarab o'tsalar shunday. Ana shunday buqqalaring bo'lsa. Sementalmi, angusmi, gibridmi? Kayf qilsang keyin ana. Mazzada. Uylay, uylay shunga. Angusdan qara. Buni qara. Bunanga o'tiroq sog'lik. Bir nimadan qanaqa? Ishlagan bor. Zakonni tom. Ana shu sharoitchilarim shlankadan suv kelib o'tirsa mazzada. Bu yerda ariqda suv kelib o'tirsa mazzada, bu природа mana. Чисто tollanib, tabiat soyasida tamom mazza. Sergingina. Sergingina. Yoqdagini shamol uradi. Endi bu yoq urush ketadi hozir kamayib yurgandan keyin.